qanaqa parol qo'yishni o'zim yaxshi bilaman. Ha, hamma shunaqa o'ylaydi, lekin adashadi. Oson parollar sizning xavfsizligingizni ta'minlay olmaydi. Oson parollarga bu ham kiradi. Hakerlar bu kabi parollarni 10 soniyadan kam vaqt mobaynda aniqlaydi. Odatda sizdan 6 yoki 8 belgidan iborat parol yaratish talab etiladi. Lekin siz kamida 12 belgidan iborat parol yarating. Parolning uzunligi va murakkabligi uni topishni qiyinlashtiradi. Faqat raqamlar yoki faqat harflardan iborat parol yaratmang. Turli tanish belgilari, katta va kichik harflar, raqamlarni aralashtirgan holda parol yarating. Ismingiz, yaqinlaringizning ismi, tug'ilgan kunlari, yashayotgan shahringiz, telefon raqamingizdan parol o'rnida foydalanmang. Shuncha muhim ma'lumotlarni berganimdan keyin hech bo'lmasa obuna bo'lib qo'yarsiz.